Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugungi darsimizda tomonida birinchi darsni o'tamiz, ya'ni Embarcator Rad Studioning interfeysi bilan tanishib chiqamiz. Bundan oldin ozgina to'xtalib o'tsak, Embarcator Delphi haqida. Embarcator Delphi asl mualliflari Borlandga tegishli bo'lgan. Mana original author 95-yilda 2008-yilgacha Borland kompaniyasiga tegishli bo'lgan. Keyin esa Embarcator tomonidan sotib olingan. Buning oxirgi relizi stabil reliz debdi. Delphi 10.1 Berlin versiyasi hisoblanadi. Bu 2016-yil ma'lumot 2016-yil 20-aprel ma'lumotiga ko'ra, bizda 2017-yil. Menda hozir Wikipedianing eskiroq versiyasi bo'lgan, ya'ni offline holatda ishlatayotganim uchun shunday ko'rinyapti. Hozir biz ishlatadigan versiya mana Embarcator Rad Studio 12 versiyasi hisoblanadi, ya'ni Tokyo versiyasi. Bu oxirgi versiya hisoblanadi mana. Embarcator Delphi 12 2507 qisqacha shunaqa versiyasi bizda ishlatilayotganimiz. Copyright Embarcator texnologiyasiga tegishli. Barcha huquqlar himoyalangan debdi. Endi u yaratish mumkin bo'lgan ilovalar Windows 32 va 64 razryadlariga, Macintosh operatsion sistemlariga, iOSning 32 va 64 razryadlari uchun va Android qurilmalari uchun dasturlar yaratish imkoniyatiga egadir. Bular bilan o'zingiz qisqacha tanishib chiqishingiz mumkin. Yana bir narsani aytib qo'yayim. Delphi dasturlash tili obyekt Pascaldan kelib chiqqan hisoblanadi. Ya'ni Pascalning obyektga yo'naltirilgan ko'rinish hisoblanadi. Endi yangi proyekt yaratib olamiz va u bilan tanishib chiqamiz. Mana project bizda hozir uni Rad Studio'ni ishga tushirganimizda ushbu ko'rinishdagi oyna hosil bo'ladi. Unda welcome page bosh sahifa hosil bo'ladi. O'sha bosh sahifadan mana start here debdi. Ya'ni shu yerdan boshlaymiz debdi. Bu tarafda tutorials, ya'ni tutoriallar bor, ya'ni darsliklari, dokumentatsiyalar mavjud. Qisqasi bularni o'zingiz tanishishingiz mumkin. Biz esa proyektdan create new project ni bosamiz. Create a new multi-device application ni bossak bo'ladi birinchi darsimiz uchun. Ya'ni ko'p qurilmalarga dastur yaratish Delphi orqali deyapti. Bu orqali ishga tushiramiz mana. Bizda so'rayapti multi-device application. Select a multi-device application type. Multi qurilmali ilovamizni tipini ko'rsating debdi. Bizda hozir birinchi darsimiz bo'lgani uchun blank application pusto, ya'ni bo'sh ilova, bo'sh shablonlardan foydalanmagan holatda bo'sh sahifani ishga tushiramiz. 2 marta bossak ishga tushadi. Endi bizda quyidagi oyna hosil bo'ldi. Endi bu oynalar bilan tanishib chiqsak. Demak, menyular bilan o'zingiz tanishib chiqishingiz mumkin. Bu har bir programma uchun standart hisoblanadi. Har doimgidek yangi, mana ochish, proyektni ochish, qayta ochish, saqlash va hokazolar. Editda ham mana unda redo shunaqa orqaga oldinga standart narsalar hisoblanadi. Ularni har biri bilan alohida tanishtirib chiqmayman. Tanishtirib chiqqanimda ham esingizda ham qolmaydi. Darsimiz ham cho'zilib ketadi. O'zi anchaga borib qoldi darsimiz ham. Endi tanishib chiqadigan asosiy bo'limlarimiz mana structure bo'limi. Structure bo'limida biz qo'ygan obyektlar joylashadi. Structure bo'limida oldin past qismiga qarasak mana ko'p ishlatadigan tool palette bo'limi mavjud. Tool palette orqali o'zimizga kerakli komponentlarni joylashtirishimiz mumkin. Misol uchun buttonni joylashtiradigan bo'lsak, structure bo'limida u ko'rinadi. Ya'ni tool palette bo'limidan biz o'zimizga kerakli komponentlarni joylashtirishimiz mumkin ekan. Endi obyekt inspektor bo'limi bilan tanishsak, obyekt inspektorida ikkita qism mavjud. Properties va events bo'limlari mavjud. Propertiesda uning xususiyatlari joylashadi. Events bo'limida esa uning hodisalari joylashar ekan. Endi project manager bo'limiga o'tadigan bo'lsak, project manager bo'limida uning qurilish, build configuration debdi, ya'ni uni ishga tushirish stilini aytmoqchi bizda. Debug qiladigan bo'lsak, shunday dastur sinash uchun ishga tushiriladi, relizda esa u yaratiladi. Target platform debdi. Bizda hozir mumkin bo'lgan qurilmalar ko'rsatib turibdi, ya'ni qaysi platformalar uchun dastur tuzmoqchi bo'lsak, o'shalar ko'rib turadi past qismda.
Ya'ni proyektga tegishli bo'lgan fayllarimiz ham ko'rinib turadi bu joyda. Qisqasi shular. Endi yana tanishadiganimizda mana biz ishga tushiradiganimiz ushbu tugmacha hisoblanadi. Yoki mana Shift Ctrl F9 orqali ham ishga tushirishingiz mumkin deyapti. Bundan tashqari tanishishimiz kerak bo'lgan xususiyatlardan bu tepa qismidagi mana ushbu bo'lim hisoblanadi. Bu bo'lim orqali qaysi platformaga dastur tuzayotgan bo'lsak o'sha tanlanadi. Hozir bizda 32 darajada turibdi. Buni 64 ga yoki Androidga o'tkazishimiz mumkin. Biz boya aytganimizdek iOS, Linux va Macintosh operatsion sistemalarida ham dastur tuzishimiz mumkin dedik. Ammo biz dasturni o'rnatayotgan payti olib tashladik ularni. Chunki Linux va endi iOS mayli Macintoshlar kam tarqalgan. iOS ko'p tarqalgan bo'lishi mumkin, lekin buni o'zingiz o'rganishingiz mumkin alohida ushbu kodlar orqali. Lekin bizda hozir imkoniyat ham yo'q bizga iOS qurilmasi bilan ishlash uchun. Shuning uchun biz 32 va 64 razryadli Windowslar va Android dasturlar yaratishni ko'ramiz. Demak, keyin mana past ko'rinishda stil bo'limi joylashgan. Stil bo'limi orqali u qaysi stilda chiqishini ko'rib olishimiz mumkin. Mana Androidga o'tkazsak, mana Android stilida chiqarib beryapti bizda. Windowsga o'tsak, Windows ko'rinishda. Keyin mana ko'rinishini aytyapti bizda. Surface Book'lar uchun mana bizda juda ham katta ekranimizga chiqmayapti. Shuning uchun Windows Desktop tekshirib ko'ramiz mana. Windows Desktopda mana ushbu stilda chiqar ekan. Androidlar uchun 15 mana. Sal kichikroq ko'raylik mana. Ushbu ko'rinishda mana Android qurilmamiz chiqyapti. O'zimizga kerakli stillarni tanlashimiz mumkin. Undan tashqari Google Glass, Google ko'zoynaklari uchun mana smart soatlar uchun mana bular bilan o'zingiz tanishib chiqasiz. Biz asosan master ko'rinishda ishlaymiz. Master ko'rinishda ishlaganimizning asosiy sababi shundaki, mana hozir master ko'rinishda bizga qulayroq bo'ladi. Agar mana Androidga yoki boshqasi Windows Desktopga o'tib ishlab turib, uni o'chirib tashlamoqchi bo'lsak, mana delete qilmoqchi bo'lsak, bizga imkoniyat yaratmaydi. O'shaning uchun biz master qismidan ishlaymiz. Bu orqali qulayroq ishlashimiz mumkin. Demak, barcha bo'limlar bilan tanishib chiqdik. Mana menu bo'limi va asosiy qurilmalar bo'limi. Biz yangi proyekt yaratayotganimiz fayldan newdan tanlar ekanmiz. Keyin proyekt manager bilan tanishdik. Instrumentlar palitrasi bilan va obyekt inspektor bo'limlari bilan tanishib chiqdik. Demak, bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Yana bir narsa aytib ketishim kerak. Mana past qismda kod qismiga o'tish mumkin mana. Kod qismiga va dizayn qismlariga o'tish mumkin. Buni garage klavishasi ham mavjud, ya'ni qaynoq tugmalar deydi o'zbekchasiga. Tezkor klavishlar F12 orqali o'tiladi. Agar bir nechta forma yaratadigan bo'lsak, Shift F12 bilan o'tkaziladi. Formadan formaga Shift F12 orqali o'tamiz. Demak, bugungi o'rganadigan asosiy tushunchalarimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarda uchrashguncha qolgan darslarda o'rganaveramiz. Sog' bo'ling.